90 soniya ichida ikkita narsa bo'ladi. Nima? Birinchidan, anavi telefon jiringlaydi. Ikkinchidan, mana shu kishanlarda qamoqxonaga sizni olib ketishadi. Qanday g'aroyib bashorat, janob Richard. Mayor Turner qo'ng'iroq qilyapti. Virginiya shtatining 110-harbiy politsiya bo'limidan. Ana u yigitlar bilan xatoga yo'l qo'ydingiz. AQSh harbiy qo'shiniga tegishli hududda qurol ishlatyapsiz. Bu bilan nima demoqchisiz? Muhojirlarni o'g'irlayapsiz. Ularni sotyapsiz. Harbiy politsiya hademay shu yerda bo'ladi. Ixtiyor o'zimda bo'lganida sizni o'ldirardim. Go'shakni ko'targaningiz ma'qul. Sherif Raymond Wood. Sen kimsan o'zi? Sen o'lja deb o'ylagan ovchi.